Mecburi blok fallardan, matematikadan test savolları yechishni o'rganishda davom ettiramiz. Marhamat. İkinci variant. Birinci savol. Son o'qida A, B, C, D, E, F nuqtalarining koordinatlari rasmda ko'rsatilgan. B, F kesmaning uzunligini toping. B nuqtaning koordinatasi 5 ekan. F'niki ise minus 4. Bunlar orasidagi masofani topish uchun 5'ten minus 4'ni ayirish kerak. 2'te minus plus ketadi ve 9'ga teng. Yoki boshqacha qilib aytganda mana bu 0'dan minus 4'gacha 4 birlik, 0'dan 5'gacha 5 birlik. Jami 4'ga 5'ni qo'shsak 9 birlik masofada turibdi. Javob 9 ekan. İkinci savol. 5, 6, 7, 9, 0 rakamları yordamda yozuş mümkün bo'lgan en küçük 5 xonali natural son. 5, 6, 7, 9, 0 sonlardan foydalanib en küçük son yozuşumuz gerek. Son küçük bo'lish uchun birinchi mana bu xonadagi son en küçük bo'lish gerek. Bu yerga 0 yozib bo'lmaydi çünkü 0 bilan boshlangan son bo'lmaydi. Shuning uchun qolganlar ichidan eng kichigi 5, undan keyin 0 ni yozib olamiz kichikroq va 6, 7, 9. Ya'ni o'sish tartibida yozib qo'ysak, 0 ni hisobga olgan holda eng kichik son hosil bo'ladi. 50679 ekan. Mana bu javob to'g'ri. Hisoblang. 3,5 + 2,7 - 4,3 - 3,5 + 4,3. Juda oson hisoblaymiz. 3,5 bilan minus 3,5 qisqarib yeyishib ketadi. Minus 4,3 bilan plus 4,3 yeyishib ketsa 2,7 ni o'zi qolar ekan. Javob 2,7. 4-savol. Quyidagi tengliklardan nechtasi proporsiya bo'ladi? Proporsiya xossasiga ko'ra o'rta xatlar ko'paytmasi, chet xatlar ko'paytmasi teng bo'lishi kerak. Ya'ni mana bu 3 ni 20 ga ko'paytmasi 4 ni 15 ga ko'paytmasiga teng bo'lishi kerak. Bu 60 çıkar, ikisi ham teng. Demek birincisi proporsiya bo'lar ekan. İkincisi 17 ni 8 ga ko'paytmasi 3 ni 51 ga ko'paytmasi. Bu teng emas, mana ko'paytirish chiqishini ko'rish ham shart emas. 7 kare 8 56, 1 kare 3 3. Bir xil tugamaydi. 8 kare 5 mana bunda 8 ve 5 13 ve 3 40 ve 39 bo'la teng emas. 1 ko'paygan 48 bunda 24 ko'paygan 2 ikkalasi ham 48 demek. Proporsiya bo'ladi. Demak, proporsiya bo'ladi qollari 2 ta ekan. Javob B 2. Tenglamani yeching. 18 bo'lingan 5 teng 72 bo'lingan x. Bu ham proporsiya. O'rta hadlar ko'paytmasi, chetki hadlar ko'paytmasiga teng. Ya'ni mana bu 18 ni x ga ko'paytmasi, 5 ni 72 ga ko'paytmasiga teng bo'ladi. X ni topish uchun mana bu sonni hisoblab o'tirmaymiz. Çünkü hisoblashga shunda qulay bo'ladi. Mana shu ko'paytmani 18 ga bo'lishimiz kerak. 72 bilan 18 qisqarib ketib 4 qoladi. 5 kare 4 20 bo'ladi. Javob 20 ekan. Mototsiklchi bir kunda ma'lum masofani bosib o'tdi. Bu masofaning 4% 3.2 km bo'lsa, bütün masofani toping. Ya'ni bizga masofaning 4% berilgan. 1% ni topish uchun 3.2 ni 4 ga bo'lamiz. Natija 0.8 chiqadi va butun yo'l degani 100% degani. Shuning uchun 0.8 100 ga ko'paytiramiz. 80 chiqadi javob. 80 km ekan. Keyingi savollar. Anvar uydan maktabgacha avtobus, metro yoki yengil mashinada borish mumkin. Ya'ni 3 xil yo'l bilan u maktabdan chiqib buvisinikiga bormoqchi. Maktabdan buvisinikiga avtobus yoki yengil mashinada, ya'ni 2 ta imkoniyati bor ekan. Anvar avval maktabga, so'ngra u yerdan buvisinikiga necha xil yo'l bilan borishi mumkin? Ko'rib chiqamiz. Uy, maktab, buvisinik. Uydan maktabga demak 3 xil usulda borishi mumkin ekan. Maktabdan buvisinikiga esa 2 xil usulda borishi mumkin ekan. Birinchi yo'ldan yurib, masalan, avtobusda yurib, avtobusda ketishi mumkin yoki avtobusda yurib, mashinada ketishi mumkin.
birinchi yo'lga bu tomondan ikkita yo'l bor. Mana bu ikkinchi yo'lga ham ikkita yo'l bor, uchinchi yo'lga ham ikkita yo'l bor. Demak, 3 ni 2 ga ko'paytirsak, 6 ta yo'li bor. Nishonga birinchi marotaba otib, dinari 12 ochko to'pladi. Ikkinchi marotaba otib, 15 ochko to'pladi. Uchinchi marotaba otib, u qancha ochko to'playdi? To'playdi emas, balki to'plagan deyish kerak, chunki rasmga qarab to'playapti bu yerda. Rasmga e'tibor beramiz. 3 tasi bir joyga tegdi, ya'ni bitta halqa ichiga tegdi va u 12 ochko to'pladi. Demak, bu halqadagi ochko 12 bo'lingan 3, ya'ni 4 ochkoga teng bo'ladi. Mana bu oq halqa 4 ochkoni bildiradi. İkincide 15 ochko to'playapti. Bu safar 2 ta oq halqaga va 1 ta ko'k halqaga tekkan nishon. Ya'ni 2 ta 4 ligi ma'lum oq halqa va unga noma'lum x ni qo'shsak 15 ochko chiqyapti. X topib 15 dan 8 ni ayiramiz. 7 chiqadi. Demak, ko'k halqaga teksa 7 ochko berar ekan. 3-chi rasmda esa, mana bu rasmda hammasi ko'k halqa ichiga tekkan. Demak, hammasi 7 ochkodan 3 ta bo'lgan va javob 21 bo'ladi. 9-chi savol. Rasmda 3 kunlik atmosfera bosimining o'zgarishi ifodalangan. Seshanba kuni 18:00 dagi atmosfera bosimini aniqlang. Ya'ni bu grafikka qarab ma'lumot olish. Seshanba 18:00 dan grafikka qarab boramiz va bu nuqtadan chap tomondagi sonlarga borsak 756 ni ko'rsatyapti. Demak, seshanba 18:00 da atmosfera bosimi 756 ga teng bo'lgan ekan. Keyingi savollar. 10-chi savol. Ushbu jadvalga yozilgan yoki yozilishi kerak bo'lgan eng kichik sonni toping. Demak, birinchi qo'shiluvchi, ikkinchi qo'shiluvchi yig'indi. Buni hisoblab qo'yamiz. Bu yer 492 chiqadi. Bularni hisoblashimizni hojati yo'q, chunki 12670 dan 342 ni ayirsa chiqadi. Bu yerdagi son juda katta bo'ladi. Bunda ham ayirsa juda katta son chiqadi. Hisoblab o'tirmaymiz. Mana bularga yaqinlashmaydi ham. Bizga eng kichigi kerak, shuning uchun bularni hisoblash shart ham emas. Va mana bu 3 ta son ichida eng kichigi 234 ekan. Yozilishi va avval yozilgan sonlar ichidan deyilgan uchun yozilganlar ichidan ham kichigi bor, 234 ga teng. Javob 234. Hisoblang. Modul ichida -10, -3, -4, -5 lar bor. Avval ko'paytirishlarni bajarib, keyin qo'shamiz. Moduldan biz bilamizki, son doim musbat bo'lib chiqadi. Shuning uchun mana bu 10 ko'paygan 3 bo'lib qoladi 30, bu 4 ko'paygan 5 bo'ladi 20, qo'shsak 50 chiqar ekan. To'g'ri javob B javob. 7 tonna 70 sentner 7 kilogram necha kilogramga teng? 7 tonna 7000 kilogram, 7 sentner 700 kilogram. Shuning uchun 7000 ni 700 ga qo'shib, yana 7 kilogramni qo'shib qo'ysak 7707 bo'lar ekan. 13-chi savol. Rasmda nechta kesma tasvirlangan? MN, NL, MK, KL va mana bu ML kesma bor. Jami 5 ta. Rasmdagi fazoviy jism A va B tomonidan suratga tushirilgan. Qaysi surat qaysi tomonidan tushirilgan? A tomondan, ya'ni bizga ko'rinib turgan tomondan to'g'ri suratga olinsa, demak, mana bu o'ng tomonda 3 ta ustun va pastda 3 ta terilgan ko'pchalarni bizga qaragan tomoni ko'rinadi, ya'ni 3 ga 3. Mana bu shakl hosil bo'ladi A tomondan tushirilganda. B tomondan bu yoqdan qaraganda esa mana ko'rinib turibdi sizga, mana bu yerda 2 ta va mana bu bilan 3 ta. Birinchi ustunda 3 talik, ikkinchi ustunda mana 2 ta ko'rinib turibdi, oxirgi ustunda 1 ta, ya'ni mana bu shakl hosil bo'ladi. A 2, B 3 ekan. To'g'ri javob mana ikkinchisi A, uchinchisi B. 15. A mulohaza tub sonlar birdan boshlanadi. B mulohaza esa 9 soni murakkab son. Ushbu mulohazalar asosida to'g'ri javobni toping. Tub sonlar 2 dan boshlanadi, 1 dan emas. Shuning uchun A mulohaza yolg'on.
9 son ise murakkab sonligi doğru utup sonmaz. Şunun üçün A yolg'on ve B rost degan cevaplar doğru bo'ladi. Kanalimizdan uzoqlashmay kuzatishda davom eting. Yana majburiy blok matematika fanini ko'rishda davom etamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.